Turinglar sudga kelyapti. 2019 yil noyabr oyining 6-chi kuni O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi fuqarolik ishlari bo'yicha sudlov hay'atining videokonferensiya aloqa rejimida o'tkazilgan ochiq sud majlisi o'tkazildi. Unda Da'vogar aksionerlik tijorat bankining Qishloq qurilish bank Qashqadaryo mintaqaviy filialining javobgar Mansur Mirzayevga nisbatan kredit shartnomasini muddatidan oldin bekor qilish, kredit qarzini garovga qo'yilgan mulk hisobidan undirish haqidagi da'vo arizasi bo'yicha fuqarolik ishi yuzasidan qabul qilingan fuqarolik ishlari bo'yicha Qashqadaryo viloyat sudi kassatsiya instansiyasining 2019 yil 26 martdagi ajrimi ustidan javobgar Mansur Mirzayevning nazorat tartibida berilgan shikoyati o'rganib chiqildi. Marhamat Kotiba, sud majlisiga kimlar kelgan? Sudga da'vogar ishonchli vakili Aliyev Zafar, javobgar ishonchli vakili Hamroyev Dilshod kelganligini ma'lum qilamiz. Da'vogar Qishloq qurilish bank Qashqadaryo mintaqaviy filiali vakili Aliyev Zafar Marifovich, shunaymi? Aliyev Zafar Marifovich, qachon qayerda tug'ilgansiz? 1987 yil Qishloq qurilish bank 5-martda. Millatingiz? O'zbek. Ma'lumotingiz? Oliy. Qayerda kim bo'lib ishlaysiz? Aqtau Qishloq qurilish bank Qashqadaryo mintaqaviy filialida yetakchi qishloq qurilishchi. Turar joyingizni ayting. Qashqadaryo viloyati Qarshi shahri 7-mart tuman 37-uy 8-xonada. Javobgar Mirzayev Mansurni ishonchli vakillari. Assalomu alaykum, hurmatli rais. Mirzayev Mansur O'tkirovich. Mirzayev Mansur O'tkirovich 1982 yil 12 iyun kuni Qozon tumanida tug'ilgan. Almatov Oliy. Qayerda kim bo'lib ishlaysiz? Tezkor urg'uch savdo MCD'da ishchi bo'lib ishlayman. Turar joyingizni ayting. Qozon tuman Mo'jabir mahallasi. Qashqadaryo viloyati Qozon tumani. Shaxslar bo'yicha savollar yo'qmi? Yo'q. O'tiring marhamat. Sudlov hay'atining tarkibini e'lon qilaman. Raislik etuvchi Murodov, hay'at a'zolari Tirkashev Qurbonov, Kotiba Mahmudova, Bosh prokuratura boshqarma prokurori Xaliyarov ishtirokida mazkur fuqarolik ishini ko'rib chiqamiz. Sud tarkibiga nisbatan taraflarda radiyalar yo'qmi? Marhamat, da'vogar vakil. Javobgar Mirzayev, sizda sud tarkibiga nisbatan radiya yo'qmi? Yo'q. Shundan radiyalar bo'lmasa, demak, taraflarga Fuqarolik protsessual kodeksining 40-chi moddasida nazarda tutilgan huquq va majburiyatlar tushuntiriladi. Ishda ishtirok etuvchi shaxslar ish materiallari bilan tanishish, ulardan ko'chirmalar olish, nusxalar ko'chirish, rad etish to'g'risida arz qilish, dalillar taqdim qilish, dalillarni tekshirishda ishtirok etish, ishda ishtirok etuvchi boshqa shaxslarga va odil sudlovni amalga oshirishga ko'maklashayotgan shaxslarga savollar berish, arz qilish, iltimosnomalar taqdim etish, sudga og'zaki va yozma tushuntirishlar berish, sud muhokamasi davomida yuzaga keladigan barcha masalalar bo'yicha o'zlarining vajlarini bayon qilish, boshqa shaxslarning arzlari, iltimoslari, vajlariga qarshi e'tirozlar bildirish, sud hujjatlari ustidan shikoyat qilish huquqlariga ega. Shuningdek, mazkur kodeks talabiga asosan ishda ishtirok etuvchi shaxslar o'zlariga berilgan barcha protsessual huquqlardan insofli ravishda foydalanishi va o'z zimmasiga yuklatilgan majburiyatlarni bajarishi shart. Huquq va majburiyatlar tushunarlimi taraflar? Da'vogar vakili. Javobgar, sizga ham tushunarlimi? Sud muhokamasini boshlamasidan oldin taraflarda ishga taqdim qilinadigan qo'shimcha hujjatlar, iltimosnomalar bormi? Yo'qmi? Javobgar, sizda ham yo'qmi? Yo'q. Tushunarli. Demak, ish bo'yicha ma'ruza qilinadi. Demak, da'vogar aksiyadorlik tijorat bank Qishloq qurilish bank Qashqadaryo mintaqaviy filiali sudga javobgar Mirzayev Mansurga nisbatan da'vo arizasi bilan murojaat qilib, unda bank va javobgar o'rtasida tuzilgan 2014 yil 15 martdagi 114 sonli kredit shartnomasini muddatdan oldin bekor qilishini,
javobgardan bankning foydasiga 102,105,000 so'm kredit qarzdorligini undirishni va undiruvni garovga qo'yilgan mulkka qaratishni so'ragan. Fuqarolik ishlari bo'yicha Koson tumanlari aro sudining 2016-yil 14-dekabrdagi sirtdan qabul qilingan hal qiluv qarori bilan da'vogarning da'vosi qanoatlantirilgan. Javobgar Mirzayevdan da'vogar Qishloq qurilish bank Qashqadaryo mintaqaviy filiali o'rtasidagi 2014-yil 15-martdagi 114 so'mlik kredit shartnomasi muddatdan oldin bekor qilinib, javobgardan da'vogarning foydasiga jami 102,105,000 so'm kredit va uning foizlari undirilgan. Fuqaro ishlari bo'yicha Koson tumanlari aro sudining 2008-yil 11-maydagi ajrim bilan mazkur hal qiluv qarori bekor qilingan, chunki javobgar o'sha sirtdan qabul qilingan hal qiluv qarorini bekor qilish haqida sudga ariza bilan murojaat qilgan. Bekor qilingandan keyin ish mazmunan ko'rish uchun tiklangan. Ish ko'rilish jarayonida bank vakili tomonidan da'vodan voz kechish haqida sudga ariza taqdim qilinganligi sababli fuqaro ishlari bo'yicha Koson tumanlari aro sudining 2008-yil 17-maydagi ajrim bilan da'vogarning da'vodan voz kechganligi qabul qilinib, fuqarolik ishi bo'yicha ish yuritish tugatilgan hamda javobgardan davlat foydasiga 2,042,000 so'm davlat boji undirilgan. Mazkur sud ajrimlariga nisbatan prokuror tomonidan protest xususiy tartibda protest keltirilgan. Fuqarolik ishlari bo'yicha Qashqadaryo viloyat sudi kassatsiya instansiyasining 2019-yil 26-martdagi ajrim bilan birinchi instansiya sudining ajrimlari bekor qilinib, javobgarning sirtdan chiqarilgan hal qiluv qarorini bekor qilish haqidagi arizasi rad qilingan. Mazkur kassatsiya instansiyasi sudining ajrimidan norozi bo'lib Mirzayev tomonidan nazorat tartibida shikoyat keltirilgan. Mazkur shikoyat fuqarolik ishi bilan birga ko'rish uchun Oliy sud fuqarolik ishlari bo'yicha sudlov hay'atining sud majlisiga kiritilgan. Ish holati bo'yicha savollar yo'qmi? Yo'q. Hay'at a'zolari javobgarga tushuntirish uchun so'z beriladi. Marhamat Mirzayev, so'z sizga. Assalomu alaykum. Aqabidan chiqayotgan gapni yuqoridagi gaplar hammasi to'g'ri. Bankdan shu uyni olganmiz, shu kreditda shu bir ma'lum vaqtda bir sharoitimiz og'irligi, tashkilotimiz ishlamaganligi munosabati bilan turolmay qolganmiz. Hozirgi vaqtda bank bilan munosabatimiz yaxshi, shu oyma-oy kreditdan kredit garantiyadan qarzimiz yo'q, to'lab kelyapmiz. Shu munosabat bilan siz shu arza qilgan edik, shu arzamizni bir chiqib shu ijobiy haqqa berishni sizdan iltimos so'raymiz. Hozirgi kunda bankka oyma-oy grafik foizlar to'lab kelyapman. Muddati o'tgan qarzdorligingiz yo'qmi? Yo'q, hozir muddati o'tgan qarzdorligim yo'q. Endi hurmatli eshitamiz, barobar tamom. Hurmatli sudyalar, hozirgi vaqtda 5 nafar farzandim bor. 3 nafar tarmog'imda o'qishni o'qiyapman. Farzandlar boshlarini tushiraman, buni bunda to'lash imkoniyatim yo'q. Shu masalaga bizga yordam bersangiz. Undan keyingi tushunarli. Javobgarga savollar bormi, hay'at a'zolari? Aytingchi, oyma-oy kredit qarzdorligini grafik bo'yicha so'ndirib borishga sizga nima to'sqinlik qildi? O'z vaqtida kreditdan qarzdor bo'lmaslik nimaga qarzdor bo'lib qoldingiz? O'z vaqtida to'lamasdan. O'sha o'z vaqtida to'lamaganligi uchun moliyaviy ahvolim tayyor bo'lmasib qoldi, shu jihatdan sayni kechikdik. Men xato ish qildim, shu to'lamadim. Shu moliyaviy ahvolim oxiriga safarda. Hozir Xudo xolasa endi shu oyma-oy to'lashga imkoniyatim bor. Ishlayapman, oyma-oy to'layapman. Sizni hozir shikoyatingizdan tushunishimiz bo'yicha hozir siz davlat bojidan norozisiz, chunki birinchi instansiya 2015-yil 12-mayda sizni ishtirokingiz ko'rgan paytda 20% davlat boji stavkasi bo'lgan 20,800,000 so'm davlat boji hisoblangan. Shuning uchun chiqdingiz menimcha nazorat tartibidan Oliy sudga. To'g'ri. Bank
Davodan voz kechgan 2018-yilda ishni qayta ko'rayotgan paytda davodan voz kechgan. O'sha vaqtda ish urushdan tugatilgan ekan, yangi stavka bo'yicha kamaytirib beribdi 2 million qilib. Siz o'sha qarorni kuchida qoldirishni xohlaysizmi? Xuddi shunday. Bo'ldi, rahmat, mayli. Savolim yo'q boshqa. Savollar yo'q boshqa. Da'vogar vakillari savollaringiz yo'qmi javoblarga? Marhamat Mirzayev o'tiring. Marhamat da'vogar vakili so'z sizga. Hurmatli rasmiy yuzuvchi, ma'lumot xonimga ko'rsatish kerak. Mana hozir Mirzayev tomonidan yuqoridagi o'zlarini tushuntirishlarida mana o'zim bankdan qarzim yo'q, o'sha kredit to'lov jadvali asosida vaqtida to'lab kelyapman, muddat o'tgan qarzdorligim yo'q deyaptilar. Shuni tasdiqlaysizmi? Shunday. Oy-oy grafik bo'yicha to'lab kelyapman. Muddat o'tgan qarzdorliklarim yo'q. Xo'p, mana da'volaringizga nisbatan nima munosabatda sizlar? Voz kechgansizlar. O'sha voz kechish hali ham kuchdami? E'tiroz yo'qmi boshqa? Tushunarli. Savollar bank vakiliga. Prokuror savolingiz bormi? Ha, bitta. Hozir qancha qarzi bor Mirzayevda? Ipoteka kreditidan. Asosiy va foizi bilan. Asosiy kredit to'lovlari 71 million 287 000. O'zi 2005-yilda 2015-yilda ham past shuncha bo'lgan ekan-ku, sal ko'proq bo'lmasa. Qanday voz kechdilar? Grafik bo'yicha qarzdorliklari o'sha muddatli qarzdorliklar. Ha, grafikka tushib olgani uchun kechdilaringmi da'vodan? Grafikka bo'yicha tushib oldim, hozir grafik bo'yicha qarzdorliklar yo'q, shuna kerakmi? Shuning uchun o'sha o'tgan da'vodan voz kechgan. Hozir yana to'lamasa yana chiqasizlarmi sudga yo 2 oymi, 3 oymi boyagi grafikni buzsa? Yo'q, endi hozir o'zlariga tegishli xulosani chiqarib oldim. Bir savolim yo'q. O'sha o'zi bir mana bu yerda sud zalida tinglovchilar ham bor, ochiq sud majlisi bo'lgani uchun qanaqa kredit o'zi bir tushuntirish bering. Nima maqsadda berilgan? Bu bizning tashabbuslar bilan 2009-yil qishloq joylarida namunaviy uy joylarni qurish bo'yicha 'Aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash maqsadida, uy-joy bilan ta'minlash maqsadida ajratilgan kredit, to'g'rimi? Shunday, 15 yil muddatga. 15 yil muddatga. Muddat qachon endi oxirgi muddati? 2029-yil muddatlari, oxirgi muddatlari. Tushunarli. Boshqa savollar yo'qmi? Yo'q. Taraflarni demak tushuntirishlari eshitildi. Sudga taqdim qilinadigan boshqa qo'shimcha tushuntirishlar taqdim qilinadigan hujjatlar bo'lmasa, marhamat prokuror, ish bo'yicha fikringiz. Hurmatli sud hay'ati, demak, da'vogar Qishloq qurilish banki Qashqadaryo viloyat filialini javobgar Mirzayev Mansurga nisbatan kredit shartnomasini bekor qilish va undiruvni garov mulkiga qaratish haqidagi fuqarolik ishi bo'yicha chiqarilgan 2000 fuqarolik ishlari bo'yicha Qashqadaryo viloyat sudi kassatsiya instansiyasining 26 mart 2019-yildagi ajrimini bekor qilib, ish bo'yicha qabul qilingan birinchi instansiya sudini ish yuritishdan tugatish haqidagi ajrimini va ushbu ajrimni o'z kuchida qoldirishlaringizni davlat boji stavkalari o'zgarganligi sababli o'sha eski amaldagi davlat bojidagi stavka bo'yicha davlat bojini undirishlaringizni so'rayman. Shikoyatni qanoatlantirishlaringizni so'rayman. Rahmat.
Sudlov hay'ati nazorat instansiyasi sudining ajrimini chiqarish uchun maslahat xonasiga kiradi. O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi fuqarolik ishlari bo'yicha sudlov hay'atining ajrimi 2009 yil noyabr oyining 6-kuni O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi fuqarolik ishlari bo'yicha sudlov hay'atining videokonferens aloqa rejimida o'tkazilgan ochiq sud majlisida raislik qiluvchi Murodov, hay'at a'zolari Tirkashev, Qurbonov, Kotova, Mahmudova, Bosh prokuratura boshqarma prokurori Qalyarov ishtirokida hamda taraflar vakillari ishtirokida da'vogar Aksadorlik tijorat qishloq qurilish bank Qashqadaryo mintaqaviy filialining javobgar Mansur Mirzayevga nisbatan kredit shartnomasini muddatidan oldin bekor qilish, kredit qarzini garovga qo'yilgan mulk hisobidan undirish haqidagi da'vo arzasi bo'yicha fuqarolik ishi yuzasidan qabul qilingan fuqarolik ishlari bo'yicha Qashqadaryo viloyat sudi kassatsiya instansiyasining 2019 yil 26-martdagi ajrimi ustidan javobgar Mirzayevning nazorat tartibida bergan shikoyatini o'rganib chiqib, sud majlisida taraflarning tushuntirishlari hamda prokurorning fikrini tinglab, sudlov hay'ati O'zbekiston Respublikasi Fuqarolik protsessual kodeksining 375, 436 moddalari qo'llanib ajrim qiladi. Mazkur ish yuzasidan qabul qilingan fuqarolik ishlari bo'yicha Qashqadaryo viloyat sudi kassatsiya instansiyasining 2019 yil 26-martdagi ajrimi bekor qilinib, birinchi instansiya sudining 2018 yil 11-maydagi hamda 2018 yil 7-maydagi ajrimlari o'zgarishsiz qoldirilsin. Javobgar Mansur O'tkirovich Mirzayevdan O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining depozit hisob raqamiga sud majlisini videokonferens aloqa rejimida o'tkazish bilan bog'liq to'lov sifatida 55750 so'm undirilsin. Shikoyat qanoatlantirilsin. Marhamat, o'tiringlar. Sudlov hay'ati ish bo'yicha Mirzayev tomonidan keltirilgan nazorat tartibidagi shikoyatni sud majlisida ko'rib chiqib, apellyatsiya kassatsiya instansiyasining 2019 yil 26-martdagi ajrimini bekor qilishini lozim deb topdi. Sababi yangi tahrirdagi fuqarolik protsessual kodeksi 2018 yil 1-apreldan boshlab amalga kiritilgan. Ushbu kodeksning 288 moddasining 2-qismida sirtdan qabul qilingan hal qiluv qarorini bekor qilish haqidagi yoki sirtdan qabul qilingan hal qiluv qarorini bekor qilishni rad etish to'g'risidagi ajrim ustidan shikoyat qilinmasligi qonunda nazarda tutilgan. Aynan shu kodeks yangi tahrirdagi kodeksimiz ham amalga kiritilgunga qadar ham eski tahrirdagi fuqarolik protsessual kodeksida aynan shu qoida mavjud edi. Eski kodeks talabida ham sirtdan chiqarilgan qarorni bekor qilish haqidagi ajrim ustidan shikoyat qilinmasligi nazarda tutilgan. Shunday bo'lishiga qaramasdan, demak, kassatsiya instansiya sudi ushbu holatga e'tibor qaratmasdan shikoyat qilinmaydigan ajrim ustidan berilgan protestni ko'rib chiqib, ajrimni bekor qilyapti. Bu esa qonun talabiga zid bo'lganligi sababli sudlov hay'ati ushbu ajrimni bekor qilishni lozim deb topdi. Undan keyin qabul qilingan, demak, da'vogarning da'vodan voz kechishi bevosita boshqa shaxslarning huquqlariga ta'sir qilmasligi sababli birinchi instansiya sudi o'sha ishni taraflar o'sha nizoni tinch yo'l bilan hal qilishga erishib, javobgar ham mana suddan aytdilar, o'sha vaqtda imkoniyat bo'lmagan, keyin to'lab berganlar, bank bunga e'tirozi yo'q. O'sha birinchi instansiya sudi, demak, voz kechishni to'g'ri qabul qilib, ish yurishdan tugatish haqida qonuniy xulosa kelgan deb hisobladik. Shu sababli, demak, o'sha birinchi instansiya sudlar ajrimlarini o'zgarish qilish haqida xulosa kelindi. Tushunarlimi taraflar, bank vakili ajrim mazmuni? Javobgar Mirzayev. Ajrim mazmuni tushunarli bo'lsa, sudlov hay'ati sud majlisini yopiq deb e'lon qiladi.